qabriston yonidan o'tar ekan har bir inson o'zi bilmagan holatda tili va qo'li duoga ochiladi. Unutgan bo'lardimki, birovni o'zida o'zimizni duo qilayotganimizni ham anglab turishimiz kerak. Chunki ruh tanani tark etadi va boshqa bir tanaga ko'chadi. Bu ruhdagi tana hozir sizni taningiz bo'lishi mumkin. Bu qayerda bo'lishdan qat'iy nazar. Qaysi davlatda, bu yerda siz ham yashayotgan bo'lishingiz mumkin. Siz boshqa tug'ilishlaringizdagi, hayotlaringizdagi sizligingizni va ularni haqiga duo qilayotganligingizni bilib turing. Duo qilayotgan paytda ko'proq duo qiling va o'zingizga nisbatan ko'proq duo qiling. Bu yerdagi qabristondagi insonning tanasini emas, o'zingizni ko'proq duo qiling. Chunki siz hech qanday qabristonga shunchaki qarama-qarshi kelmaysiz, shunchaki uchrab qolmaysiz va bu aynan sizga qaysidir tug'ilishingiz, qaysidir parallel hayotlaringiz, qaysidir sizga tugallangan yoki tugallanmagan vaziyatlaringiz egasi, obrazi, shakli. Yana shuni aytmoqchimanki, biz savollarimizni mintaqa-mintaqa yakunlab kelyapmiz. Oldin o'zimiz tug'ilgan joyimiz bilan, undan keyin boshqa bir shaharga ko'chamiz, undan keyin boshqa bir shaharlarga sayohat qilamiz. U yerdagi energiyasi kuchli yerlarni borib ko'ramiz. Shu energiyadan foydalangan holatda ma'lum bir praktikalar, texnikalar va birovni o'zida ma'lum bir savollarimizni yakunlaymiz. Men hozirgi kunda ma'lum bir yerni vibratsiyasi kuchli, ma'lum bir yerniki kuchsiz deb aytolmayman. Lekin shuni aytamanki, shu yer bilan, shu joy bilan bog'liq sizda qandaydir savol mavjud va bu savol sizni shu yerga olib kelgan. Va bu savolni yopish uchun, ongli tarzda yakunlash uchun siz shu yerdasiz. Ba'zan bo'ladi, sayohatlarga boramiz. Tarixiy joylarni ko'rishga boramiz. Energiyasi kuchli joylarini, energiyasini almashinuvga boramiz. Va aynan bizni bitta tug'ilishimizdagi bir qismimiz u yerdaligi uchun boramiz. Biroq o'zda siz u va u siz. Demakki, xulosa shuki, qabriston ziyoratida tilak bildirayotganimizda xoh, tirik insonga xoh, olamdan o'tgan insonga, demak bu o'zingizga qilinayotgan tilak.